Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar, mana penobol uskunalarini yuklab, mana Andijonda Baliqchi tumaniga, Farg'onani Yozyovon tumaniga jo'natyapmiz. Mana ikkita pena generator, ikkita kompressor, ikkita loy bochka, mana 6 dona qolib, ikkita pena generator, ikki komplekt, bittasi kreditga, bittasi naqd pulga. Mana ko'rib turibsizlar, mana sizlar ham zakaz qilishinglar mumkin. Zakaz qilsalaring sizlarga ham xudo xohlasa yetkazib beramiz. Mana vodiy ichiga 1 kun ichida, voha territoriyasiga 3 kun ichida. Mana mana shu nomerda akamiz oborib beradi. Mana Azizbek akamiz dastavchimiz bo'ladi bizni. Qoliplarimiz sifatli, xudo xohlasa sifatiga javob beramiz. Bitta komplektda 3ta qolipi, kompressori, rasvor bochkasi bo'ladi. Bitta komplekt 800 dollar. Mana qolip zahirlarimiz bor, mana lego qoliplar, mana yana lego, mana mana bu yoqda, mana abishna qoliplarimiz bor, mana 20-30-60 razmerda. Mana bitta qolipdan 6 dona blok chiqadi. Mana rossiyskiy list zakaz